Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sunishnoslik fanidan o'tiladigan mavzumiz lub tolali ekinlarning ahamiyati, qanob biologiyasi va yetishtirish texnologiyasi. Rejaga keladigan bo'lsa, rejamiz 4 ta rejadan iborat bo'lib, birinchi rejasi lub tolali ekinlarning ahamiyati, qanob o'simligining ahamiyati, kelib chiqish tarqalishi, hosildorligi va sistematikasi. 3-chi rejamiz qanob o'simligining biologiyasi va navlari. 4-chi rejamiz qanob o'simligini yetishtirish texnologiyasi. Demak, 1-chi reja bo'yicha lub tolali ekinlarning ahamiyati. Tolali ekinlar deb nima gaplar? Tolali ekinlar deb turli xil gazlama va to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish uchun xomashyo beradigan ekinlarga aytiladi. Bu tola har xil gazlama va matolar tayyorlash uchun ishlatiladi. Xalq xo'jaligida o'simlik tolasining ahamiyati juda katta. O'simlik tolasidan to'qimachilik sanoati uchun mayin va davalligiga qarab har xil gazlamalar ishlab chiqariladi. Eng ko'p ishlatiladigan paxta tolasi hisoblanib, undan mayin gazlamalar tayyorlanadi. Poyasida tola hosil qiladigan o'simliklar tolasi paxta tolasiga nisbatan daval bo'lganligi sababli undan uy jihozlari ishlab chiqariladi. Ya'ni dag'al gazlamalardan qop, qanob, arqon va shunga o'xshash har xil mahsulotlar tayyorlash uchun ishlatiladi. Bundan tashqari bu o'simlikning urug'idan 18-40% moy bo'ladi. Moy o'simlik moyidan oziq-ovqatda, texnikada va lak bo'yoq sanoatida, sovun tayyorlashda va boshqa mahsulotlarda ishlatiladi. Boshqa maqsadlarda ishlatiladi. Shuning uchun bu o'simliklarning xalq xo'jaligida ahamiyati juda katta hisoblanadi. Tolali o'simliklardan eng ko'p ekiladigan qimmatbaho tola beruvchi ekin g'o'za bo'lib, respublikamizda 1 million gektardan ortiq maydonlarda ekib yetishtirib kelmoqda. Tolali o'simligimizda 4 ta asosiy guruhga bo'lishimiz mumkin. Buning birinchi guruhimizga urug'i tolasida hosil qiladigan, urug'ida tola hosil qiladigan o'simliklar, poyasida tola hosil qiladigan o'simliklarimiz, 3-chi guruhga bargida tola hosil qiladigan o'simliklar, 4-chi guruhimizga mevasida tola hosil qiladigan o'simliklarimiz misol qilishimiz mumkin. Va 1-chi guruhga kiradigan o'simlik turiga qaraydigan bo'lsak, g'o'za o'simligimiz 1-chi guruhga kiradigan yagona o'simlik hisoblanadi. 2-chi guruhga, ya'ni poyasida tola hosil qiladigan o'simliklarimizga zig'ir, nasha, qanot, jut, lami va qandir o'simliklari kiradi. 4-chi guruhga, ya'ni bargida tola hosil qiladigan o'simliklarimizga Yangi Zelandiya zig'iri, tekstil banani, agava va yuka o'simliklarini misol qilishimiz mumkin. 4-chi guruhga, ya'ni mevasida tola hosil qiladigan o'simliklarimizga kokosli palma o'simligi kiradi. Mana 1-chi guruhga kiradigan o'simliklarimiz, ya'ni urug'ida tola hosil qiladigan o'simliklarimizni prezentatsiyada ko'rib turibmiz, ya'ni g'o'za o'simligi. G'o'za o'simligidan turli xil o'z o'simliklar xomashyosi, ya'ni paxta, chilli paxtani qayta ishlash yo'li orqali turli gazlamalar, tola va ip kalavalar ishlab chiqariladi. 2-chi guruhga kiradigan poyasi tola hosil qiladigan o'simlik ekin turlarimizga tolali zig'ir va ko'rib turibsiz rasmda keltirib o'tilgan. Jut o'simligimiz ham 2-chi guruhga, ya'ni poyasi tola hosil qiladigan o'simliklarimizga misol qilishimiz mumkin. Tolali nasha ham shu o'simligimiz ham poyasida tola hosil qiladigan o'simliklar ekin turiga kiradi. Keyin qandir o'simligimizdan rami va tekstilli bananimiz ham o'simlik poyasida, ya'ni o'simlik banani o'sha poyasida tola hosil qiladigan guruhga kiradigan o'simligimiz hisoblanadi. Mana ko'rib turibsiz, tola olinadi. Davlat tola hosil tola olinadi. Yuka o'simligimiz, ushbu o'simligimizni bargidan tola olinadi. Demak, 4-chi guruhga kiradigan o'simligimiz mevasida tola hosil qiladigan o'simlik, ya'ni kokosli palma. Shu o'simligimizni hamma yaxshi biladi, subtropik mintaqalarda o'sadigan palma o'simligining mevasidan tola olinadi. Ya'ni mevasini ustki qatlamida, mevasini ustki qatlamida dag'al tola hosil qilib, uni qayta ishlash yo'li orqali tola olib xalq xo'jaligida foydalanadi, ya'ni sanoat mahsulotida foydalanadi. Yani o'zbekistonda g'o'za va sig'irdan tashqari davlat tola olish uchun qanob ham ekib yetishtiriladi. Yetishtirish texnologiyasi yillar davomida ilmiy asosda ishlab chiqarilgan. Qanob poyasi tashqi tomonidan
kuchkulali epidermis bilan qoplangan. Qanobning xalq xo'jaligida ahamiyati. Qanob o'simligining poyasidan 18-17% to'qishga yaroqli bo'lgan tola hosil qiladi. Qanobning tolasi yaraksiz, tiniq, lekin dag'al bo'lib, bu tola qop, qanob, arqon, brezent, uy jihozlari uchun gazlamalar, o'rash uchun ip va boshqa buyumlar tayyorlash uchun ishlatiladi. Qanob tolasining ahamiyati shundaki, undan tayyorlanadigan qoplarga turli xil mahsulotlar solinganda ifloslanmaydi. Qanob o'simligining tarkibida, urug'ining tarkibida 18-20% moy bo'ladi. Moyi lak bo'yoq sanoatida sovun tayyorlashda ishlatiladi. Hindistonda lampa moyi sifatida keng ko'lamda ishlatiladi. Dunyoda juddan keyin ikiladigan ikkinchi o'rinda turadi. Mana qanob o'simligini rasmini ko'rib turibmiz. Qanob o'simligidan olinadigan mahsulotlar yana arqon, tola, davol toli, qon, davol qoplar, matolar tayyorlanadi. Kelib chiqish va tarqalish. Qanob yovvoyi holda Janubiy Afrika, troplarida va Hindistonda uchraydi. Uning kelib chiqish vatani Hindiston va Janubiy Amerika hisoblanadi. Dastlabki Hindistonda keyin Afrikada yetishtirila boshlagan. Qanob ko'proq Hindiston, Eron, Xitoy, Yava va Sumatra orollarida, Afrikada, Amerikada ekib yetishtirib kelinadi. Dunyo bo'yicha 900 ming gektar atrofida ekib yetishtiriladi. Hosildorlikka keladigan bo'lsak, qanob o'simligiga 1 gektarda o'rtacha 100-120 sentner poya va 4-5 sentner urug' beradi. Lekin yuqorida agrotexnika qo'llash yuqori natija beradi. Asosan 150-180 sentner poya 8-9 sentner urug' olish mumkin. Sistematikasiga keladigan bo'lsak, qanob gulxayrdoshlar oilasiga mansub bo'lib, 1 yillik o'simlik hisoblanadi. Biologiyasi qanob namga va issiqlikka va yorug'likka talabchan qisqa kunli o'simlik hisoblanib, transpiratsiya koeffitsiyenti 580-700 birlikka teng. Qanob o'simligining issiqchisi hisoblanib, urug'lari +10-12 gradus selsiy issiqlikda unib chiqa boshlaydi. Lekin ular uchun qulay harorat 20 gradus selsiy hisoblanadi. Sovuqqa chidamsiz. -1-1.5 gradus selsiyda sovuq maysalariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Qanobning o'sishi va rivojlanishi uchun eng qulay harorat +20-+25 gradus selsiy hisoblanadi. Yetishtirish texnologiyasi. Qanob almashinib ekishda kuzgi bug'doy, dukkakli don bedadan keyin ekiladi. Uni g'o'zadan keyin ekish ham mumkin, chunki qator oralarda ishlanadigan ekinlardan keyin ekilganda tuproqqa begona o'tlar kam bo'ladi. Qanob boshlang'ich o'sish davrida sekin o'sganligi uchun begona o'tlardan toza tuproqlarda ekib yetishtirish tavsiya etiladi. Qanob ekish uchun yer kuzda 28-30 sm chuqurlikda chuqur shugurlanadi. Erta bahorda tuproqqa namni saqlab qolish va begona o'tlarni yo'qotish maqsadida kuzgi shugur ko'ndalangga barana qilinadi. Mana ko'rib turibsiz, erta kuzda shugurlash usullari olib borilgan. Yerni ekish uchun tayyorlash, ya'ni barana bilan diskal barana. O'g'itlash, qanob o'simligini o'g'itlashga keladigan bo'lsak, gektarda 100 sentner poya va hosil olish uchun yil davomida tuproqqa 120-150 kg azot, 60-80 kg fosfor, 120-160 kg kaliy solinadi. Ekish uchun sarflanadigan saralangan begona o'tlardan tozalangan 1-2-3 klass urug'lar ishlatilishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ya'ni urug'ning unib chiqish darajasini va quvvatini oshirish maqsadida ekishdan oldin 5-6 kun quyoshda qizdirish zarur. Ekish muddatlari: qanob issiqlikka talabchan o'simlik bo'lgani hisobidan tuproq harorati +14-16 gradusga yetganda ekiladi. Qanob ekish uchun qulay muddat aprel oyi hisoblanadi. Bunda tabiiy namlikka maysalar unib chiqadi.
ekishni parvarish qilish, ekishni parvarish qilish qatorlarga qarshi qatqoloqqa qarshi kurashish, qator oralarini ishlash, oziqlantirish va sug'orishdan iborat bo'ladi. Va ko'rib turibsiz, qatorlarga ishlov berish, kultivatsiya qilishlar olib borilyapti. Demak, sug'orish kanabus o'simligini asosan 5-7 martagacha sug'oriladi. Yer osti suvlari chuqur joylashgan tuproqlarda 8-10 marta sug'oriladi. Yillik me'yori 800 ming metr kubga gektardan sug'orilar. Qanot poyasi va tola uchun termik jihatdan yetilganda yig'ishtiriladi. Bunda poyaning uch qismida lancet simon bar poya bo'ladi. Qanot poyada jikki 2.1 a o'rim mashinalarida 7-8 santim balandlikda o'rib olinadi. Qanot poyasi o'rish kombayn ham kes yordamida o'rib olinyapti. Zig'ir poyasini yig'ish kombayni, tolali nasha poyasini yig'ish kombayni. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi mavzumiz bo'yicha savollar yoki tushunmovchiliklar bo'lsa, universitetimizda elektron saytlarga joylashtirilgan materiallardan foydalanib, yo'lingizda telefon raqamlarimiz yoki elektron saytlarimizga kirib savollaringizni jo'natasiz. Javob berishga tayyormiz.